dokument bo'lmaganligi uchun maktabga bora olmaganmiz. Hujjatimiz bo'lmagan. Mana hozir guvohnoma oldik. Onamni hujjatlarida momo bo'lgani uchun olmaganmiz. Mana hozir yugurib oldik. Guvohnomalar turlicha bo'ladi. Nufuzli idoraga ishga kirsangiz, o'sha vazifada faoliyat yuritishingizni bildiruvchi, maxsus obyektga kirib chiqishingizni tasdiqlovchi, biror vakolatga ega ekanligingizni anglatuvchi. Ammo bular orasida xonadon quvonchi, u tug'ilishi bilan shodlik olib kiruvchi dilbandlarimizning chiroyli ismi va uning haqidagi dastlabki ma'lumotlarni bayon etuvchi hujjatning o'rni bo'lakcha. Nishon tumanida tug'ilgan, bugun esa G'uzor tumanida istiqomat qilayotgan Sayxonov Umidjon va murojaatlar ham aynan ana shunday murojaat bilan fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limiga kelishdi. Guvohnomamiz bo'lganda juda ko'p muammolarga uchraganmiz. Guvohnomangiz bo'lmasa biror joyga kirmaydi. Masalan, biror joyga bora olmaysiz. Maktabga bora olmaysiz. Ishga kira olmaganmiz. Ayrim muammolar sababli shu kungacha tug'ilganligi qayd etilmagan fuqarolarga mas'ullar tomonidan amaliy ko'mak ko'rsatildi va bu yordam natijasida guvohnomalar o'z egasini topdi. Quvonarlisi endi qahramonlarimiz fuqarolik pasportini olish ta'limni davom ettirish imkoniyatiga ega bo'lishdi. ZAGSga kelib ketadiganlarni so'raganman. Yangi kelin kuyovlardan, chunki ZAGSdan to'lganlar o'g'larga guvohnomalaydigan bo'lganlar. O'shandan kelib dalolatnoma, spravka hamma narsasini to'liq shu yoqqa kelganman birinchi marta. Keyin to'lataman dedim. Bu kishi yo'natdi yoqqa buyoqqa, yo'llarni ko'rsatib turdi. Keyin o'shalar to'lab keldim. Mana hammasini evaziga guvohnomani oldik. Davlatova Ulug'oy Mahmud qizi qishloq vrachlik punktining oilaviy hamshirasi bo'lib ishlaydi. Odamlarga shifo ulashishni eng oliy maqsadi deb bilgan vohadoshimizning muammosi ham adliya bo'limi xodimlari sa'y-harakati bilan ijobiy yechim topdi. Oddiygina insonlarning birgina tashvishini ozgina e'tibor bilan aritish mumkinligi yana bir marta o'z isbotini ko'rsatdi. 2021 yil to'liq ta'tilga chiqib ketdi. Va 2022 yil sentyabr oyi ishga chiqqandim. 0.25 stavka berishdi. O'zim 0.5 stavka bilan to'liq ta'tilga chiqqandim, lekin to'liq ta'tilimdan qaytganimdan keyin 0.5 stavka berishibdi. 0.25 stavka bilan ishga qaytarildi. Undan keyin qayerga murojaat qilishni bilmay, G'uzor tuman adliya bo'limi murojaat qilgandim. Murojaatimni ko'rib chiqishdi. Ijobiy hal qilib berishdi. 0.5 stavka bilan hozirda ishlayapman. 9 oy davomida 490 ta murojaatlar bo'lim ishirtuviga qabul qilinib, shundan 482 tasi ko'rib chiqildi. Ko'rib chiqilgan murojaatlarning 463 tasi, 94.4% qanoatlantirildi. Xususan ushbu murojaatlarni qabul qilish asosan shu fuqarolarning buzilgan huquqlarini tiklash murojaatlar bo'lib, asosan bo'lim tomonidan ushbu murojaatlar sayyor tumandagi mahalla fuqarolar yig'inlarida o'tkazilgan sayyor qabullar jarayonida amalga oshirilgan. Fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limi tomonidan joriy yil 9 oyi davomida 3845 ta tug'ilish hisobga olingan. Shundan 35 tasi muddati o'tib qayd etilganlaridir. Bu G'uzor tumanidagi mas'ullar tomonidan taqdim etilgan ma'lumot. Demak, har bir sohada islohotlar izchillik bilan davom etmoqda. Eng muhimi, prezidentimiz ta'kidlaganlaridek, xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqqa xizmat qilmoqda. Bu esa yangi O'zbekiston siyosatining asosiy shiorlaridan biridir.